müəllimdə Muhammad Yusuf. Qadri bilən adı Endimin Gebo. Olis məktəbimin qoşan beqəşəm Navoi qızıqə ustaz dedir. Kimdir oxuyan bir Navoi'ni tam şündə bir zot yaxat bir gətir. Kim? O di müəllim də, o di müəllim. Yoxdan bir onini binalar qılgən, Hüseyin'i İbn Sinalar qılgən, Maşrab'ını maşhuru dünyalar qılgən, Abdullah'ın dilin buralar qılgən, İlan oynatken de söz oynatken kim? Oddi muallim de, oddi muallim. Lekin bu hayat işten çıkardan, kafasına kütergen kötüklerden, o tabi ezirgen Hüseyin'e botsa, boladek bulungen yutuklardan, uyquda shogirdini o'ylab yotgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Pat ko'pu, ammo bir do'st topdim. Qalam topolmadim undan qalamroq. Qancha ustoz ko'rdim, qancha oliygoh, olim topolmadim undan olim. Bola yuragimda bebaho tilsim, oddiy muallimda, oddiy muallim. Sizga kiraman men, xudo xohlasa. 100 yildan keyin bir mening o'rtog'im ko'zim yo'q bo'lsa, jonim bog'lasa, faqat bir kimsadan bo'ladi xalqim. Oddiy muallimda, oddiy muallim. Biz tarix va yuridik fakultet o'quvchilari, Buxoro davlat universitet o'quvchilar jamoasini 1 oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan chin dildan tabriklaymiz.